Xo'p, assalomu alaykum yurtdoshlar. Yusuf Moto kanalining подписчиklari, Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizda Agri Globi 180 1105 mini traktorimiz va yonida turgan 3 porshinli Agri Globi 254 Tur X4 tur rullar gidravlikali вообще udari moshinasidan keldi. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz va layklarni bangillatib bosib olamiz akalar. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani. Yakkabog'dan Sharsabzda yurishda 3,5 km yurganda o'ng qo'lda, Sharsabzdan kelishda 5 yaltak metandan 1 km o'tganda chap qo'lda. Akalar kelaverasizlar. Xo'p, akalar, Agriglomizda 180 11.05 mini traktorimiz narxi 30 million so'm. Oldingi partiyamizdan bu. Komplektida frezasi, ikki kors plugi bo'ladi. Dinamlar 100% ishlaydi. Akkumulyatorlar ham 45 amperli. O'sha mana ручной tormozlari bor. Tormozlari ikkitalik, alohida alohida qilingan понижный повышенный bor. Ha, bunimizda esa bunimiz alohida tema akalar, alohida tema. Xo'p. Rullar gidravlika. Tur balonimiz ham tortadi. Oldida toshi bor, mana tarozi toshi. Komplektida faqat frezasi bo'ladi. Xo'p, yana bir tomoni akalar, frezani o'zida ikkita skorost bor mana. 1 2 ikkita skorosti bor. Keyin bunda hech qanaqa ручной gazni ko'tar, dekompressorni bos degan narsa bo'lmaydi akalar. Mana zavod o'zi, mana hech narsani tekkanim yo'q. Mana. Mana sovuq kunda bittaga zavod bo'ladi akalar. Xo'p, mana bu orqani tushirib beradi. Xo'p. Endi nima deymiz? Mana ovozlari ham juda past, unaqa baland emas akalar. Motor qizigandan keyin yana ovoz pasayadi. Xo'p. Mana frezani qo'shamiz. Mana birinchi skorosda, bu birinchi skorost mana bir. Nuqtani bosamiz, mana nuqta. Ikkinchi. Nima deyapti akalar? Akalar nima deyapti bu? Hop, mana поворотlarimiz absolyutni. Поворотlar bor, orqada ham mana поворотlarimiz bor. Xo'p, mana endi mana как положено tormoz sistemalari bor. Nima задний, nima stop sistemalar и tormoz bosganda ham mana bu yonadi. Nima deyapti bu akalar? Xo'p. Buni alohida bitta tema deymiz aya. Yurish nima deyapti bu? Rullar gidravlika-yu mana. Mana rullar gidravlika bitta barmoqda boshqarilaveradigan variantida. Akalar nima deyapti? Подписчикlarimiz. Xo'p, yana bunda xususiyati bor. Akalar mana bu richagni pastga tushirib qo'yasiz. Zamokni qo'shasiz. Mana zamokni burasangiz ham yonmaydi. Абсолютно bu mana нейтральный chiqadi. Mana buni ko'targandan keyin mana. Mana. Hoppa. Nima deyapti bu? Akalar, xudo xohlasa kelaverasizlar. Biz narxini 82 million so'm qilib qo'yganmiz, xudo xohlasa. Bular uchastkalarga вообще удар, zo'r kirib boradi. Sotugini 50 mingdan ishlov bergan taqdirda ham 10 sotugda 500 ming so'm pul bor. O'shaning uchun biz uchastkalar uchun выгодный qilganmiz. Katta joylarga ham bo'ladi. Просто uchastkalarda suv pul kattaroq. O'shaning uchun uchastkalarga удар dan qilib chaqirtirganmiz. Xo'p, akalar, Yusuf Moto do'koniga kelaverasizlar. Mana 90 005 41 45 aloqaga chiqaverasizlar, akalar. И 90 370 02 80 nomeringiz ham bor Toshkent shahar uchun. Xo'p. Nima deymiz? Bundan tashqari mana kvadrotsikllarimiz ham bor, akalar. Samosvallik, 5 samosvallik, 11 15, 11 10, 92 88 aka, hamma texnikalarimizdan bor. Kelaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layklarni ayamasdan bosaveramiz.